Hayit uchun, yaqin inson uchun eng оригинальный sovg'a qidirayotganlar, bu video sizlar uchun. Aslida bunaqa narsa umuman sotuvga biz qo'ymaymiz. Bunisi эксклюзивный, faqat bizani klientlar uchun bo'ladi. Bilasizlar, hozir uzukli tasbehlar judayam ko'pchilikka qulayliklar beryapti. Biz shunaqa uzuklini undan ham удобный sidan olib kelib qo'ydik. O'zinglar ko'rib baho beringlar. Bu uzukli tasbehimizni boshqalardan farqi shunaqa ekrani alohida bo'ladi. Ichini ochsanglar, buni 3 xil razmerli uzugi chiqadi. Zo'ra, o'zinglar xohlagan razmerga qo'yib bemalol ishlab turasizlar. Ish stolida turish uchun shunaqa вставка si ham bor. Bunaqasini menimcha hali ko'rmagan bo'lsanglar kerak. Mani o'zimga judayam yoqdi. Bunaqa uzuk o'zim qidirib yuruvdim, tasbehli. Metall bo'lgani uchun ancha vaqtgacha ishlaydi. Zaryadkasi ham boshqa uzuklarga nisbatan ancha paytgacha yetadi. Bu uzugimizni 3 xil rangga sotuvda bor. Ranglari bilan xudo xohlasa rasmni tashlab qo'yaman. Bugun ko'p narsaga zakazimiz ko'p bo'lgani uchun ulgurmadik. Menga hammasidan yoqqani aynan shu idishchasi bo'ldi. Shundoq qo'yib qo'yasizlar, zaryadka olib turaveradi. Oldinglarda olib yurishga ham juda ham qulay. O'zinglarga yoqqan razmerida taqib, bemalol shunaqa tasbeh o'giraverasizlar. Bu tasbehni programmasini telefonga o'rnatib olsanglar, ham Samsungga, ham iPhone'ga tushib ketaveradi. Namoz vaqtlarida ham aytib turadi azon, qadaminglarni ham sanaydi, kaloriya ketayotganini ham sizlarga hisoblab beradi. Sotuvda bor, bemalol xarid qilsanglar bo'ladi.